vazirlar mahkamasining 395 sonli qaroriga asosan oliy va o'rta maxsus va professional ta'lim to'g'risidagi hujjatni dublikatini berish bo'yicha davlat xizmatlarini ko'rsatishni ma'muriy reglamentiga ko'ra ta'lim hujjat tashkilotini tamomlagan -um ma'lumotnoma tasdiqlovchi hujjatni diplom sertifikat yo'qolgan yoki yaroqsiz holga kelgan familiya ismi yoki otasini ismi o'zgargan taqdirda jismoniy shaxslar hujjatini dublikat berish davlat xizmatlari markazi yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali murojaat qilishlari mumkin dublikat asl nusxa bilan bir xil yuridik kuchga ega ariza beruvchi davlat xizmatlari markaziga kelib murojaat etganda xodim ariza beruvchi nomidan so'rovnomani elektron to'ldiradi ariza beruvchi so'rovnomani yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali to'ldirganda undan elektron raqamli imzo talab etilmaydi davlat xizmatlari markazi uchun davlat xizmatlari to'lovi bazaviy hisoblash miqdorining bir barovar miqdorda belgilangan yig'im to'lamaslik xizmat ko'rsatishni rad etish uchun asos hisoblanadi so'rovnomada noto'g'ri ma'lumotlar ko'rsatilishi va bartaraf etish uchun ariza beruvchi 5 ish kuni muddat beriladi so'rovnomaga tasdiqlangan kundan boshlab 10 ish kuni ichida hujjat dublikati rasmiylashtiriladi va unga ariza beruvchiga xabar beriladi ariza beruvchi ta'lim to'g'risidagi hujjatni dublikatini vakolatli organdan olib ketadi yoki bo'lmasa pochta orqali o'zlari olishlari mumkin